Tomorqaning koni foyda, ta'bir joiz bo'lsa, keyingi yillarda viloyatimizda undan foydalanish samaradorligi ortib bormoqda. Ayniqsa, davlatimiz rahbarining shu yil 14 fevraldagi tomorqa yer egalari va dehqon xo'jaliklari faoliyatida zamonaviy tashkiliy tizimni joriy qilish va moliyaviy qo'llab-quvvatlashning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bu boradagi ishlarni eng yuqori cho'qqiga olib chiqdi. Mavzuni muxbirimiz Qorako'l tumani misolida davom ettiradi. Tan olish kerakki, bugungi kunda yurtimizda oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, bandlik muammolarini bartaraf etib, aholi farovonligini oshirish yo'lida qo'yilayotgan qadamlar qutlug' kelmoqda. Ayniqsa, yurtboshimizning aholi tomorqasini rivojlantirish yuzasidan yaratayotgan bir qator qulaylik va berayotgan turli xildagi imtiyozlari natijasida tizim oyoqqa turdi. Keling, aniq misollarga e'tiboringizni qarataylik. Yaqinda Qorako'l tumanidagi Rega Haydar hududiga qarashli Charimgar qishloqda yashovchi asli kasbi o'qituvchi bo'lgan Bekniyoz Rajabovga o'ziga qarashli shaxsiy ekin maydonlaridan har tomonlama samarali foydalanayotganligi uchun davlatimiz tomonidan 37.500.000 so'm grant mablag'i ajratildi. Bu bejiz emas, albatta. Chunki Rajabovlar xonadonida 3 ta ixcham issiqxona bo'lib, unda 7 turdagi oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirilmoqda. Bundan tashqari, shu yil bahorida Bekniyoz Rajabov tomonidan dehqon xo'jaligi uchun ajratilgan maydonda 1 tonnadan ortiq kartoshka yetishtirildi. Shuningdek, limonchilikda ham Bekniyozning ishbilarmonligi, tadbirkorligi, yer tilini mukammal o'zlashtirganligi qo'l kelmoqda. Qorako'lni sho'rlanishga moyil tuprog'iga qaramasdan limondan yuqori hosil olsa bo'lar ekan. Ayniqsa, o'zimiz 6 yil oldin shu limon ko'chatlarini ser hosil daraxtlardan o'tqardik va bugungi kunda ko'rib turganingizdek yuqori natijalarga erishyapmiz. Nafaqat biz hozir o'zimiz xonadonimizda, qolaversa qiziqqan yoshlar xonadonlarda ham shu limonchilikni rivojlantirish bo'yicha tavsiya, ilmlar, ko'chatlarcha yetishtirib beryapmiz. Yana bir shuni ta'kidlab o'tmoqchi edimki, shu limonchilikni rivojlantirib, hozirgi islohotlarimizdan biz ham unumli foydalangan holda hurmatli prezidentimizning har bir xonadonda namunali oila sifatida ko'rilishimiz va bizlarga ajratilgan grantlarga ega bo'lishimiz albatta bu limonchilikni yanada rivojlantirishimizga bu turtki bo'ladi deb o'ylayman. Xulosa shuki, ish bilganga 1000 tanga deydi dono xalqimiz. Darhaqiqat Rajabovlar xonadonida bandlik, to'kinlik va fayzu baraka manbalari poydevori mustahkam. Davlatimiz tomonidan ajratilgan grant mablag'i esa xonadonda